Nega bizni tomga chaqirding? Buni qaytarib berish uchun. Chonami, bu senikimi? Chonami emas, Chonnamu. To'g'ri, bu bizniki. Bizniki? Yaxshi, qaytaraman. Agar men bilan uchrashsang. Ha, uchrashadi. Agar qaytarib bersang. Boraman. Bu sen uchun muhim emasga o'xshaydi. Yok yok yok, taşlama taşlama. Yok, taşlama. Taşlama. Sen birinchi uchrashuvga sovg'a sotib olasan. Qaysi pulingni sovg'a olmoqchisan? Yarim kun ishlab topgan pulimga. Ya, bu sening xarajatlaringni zo'rg'a qoplaydi-ku. Qara, chiroyli emasmi? Chiroyli ko'rinadi. Shunisini olaman. Hoy, unga yaxshi ko'rinish uchun juda ham saxiylik qilyapsan. Bugun negadir uxlab qolyapman. Bugun? Sen deyarli har kun uxlaysan. Tunda uxlamadingmi? Bunday bo'lishi mumkin emas. Nega hamma o'qishga berilib ketgan? Men jo'ng, sen hammi? Men ham dars qilishim kerak. Axir imtihonga 1 soat qoldi. Nima? Bugunmi? Jonamuk juda charchagan edi. Vaqtini uxlash bilan o'tkazar, boshqalar esa imtihon topshirardi. Shunday qilib, 3 kunlik imtihon nihoyasiga yetdi. Chon, nam, jun. Nega har kuni charchagandek ko'rinasan? Nima demoqchisan? Sen bugun juda ajoyibsan. Hech bo'lmaganda kimdir buni payqaganidan xursandman. Hoy, biz qachon uchrashuvga boramiz? Qayerga boramiz? Bu yo'l bilan uni qaytarib bo'la olmaydi. Nima qaytmaydi? Ha, kompyuter. Men uni ishlatib turishga bergandim. Namuk qayerga ketdi? Uchrashuvga. Namukmi? Kim bilan? Kim bilan uchrashyapti? Biz ham dam olamiz. Hozirmi? Bu fikr menga yoqdi. Qayerga boramiz? Muzqaymoq yoki karaoke? Uchrashuvga taklif qildimmi? Menmi? Jonnam kuni ya? Nega? Namuk u bilan uchrashuvga chiqyaptimi? Nega hamma bu yerda? Sen meni kutyapsanmi? Yigitlarni hozirgi imiji har doim etikki. E'tiboringni ularni shimga moslashga qara. Zamonaviyroq bo'lmoqchi bo'lsang, unga zanjir qo'sh, okey? Oq futbolkang ustidan qora jilet zamonaviy ko'rsatadi. Zamonaviyligingga biroz ohang qo'shmoqchi bo'lsang, murakkab fedora kiy. Bu nima qilganmi? Usochini yana qaytaradi. Yunina buni ko'rib, uning oldiga yuguradi. Hozir qildan o'zaman. Uning stili. Meni qilich kabi kesadi. 2010 yilga qaytdikmi? Yoki eski trendlar qaytyaptimi? Super. Moda sanoatida inqilob bo'ldimi? Moda sanoati ogohlantirmaydi. Inqilob boshlanganligini. Tila bilan o'tirsam bo'ladimi? O'sha inqilobiy moda lideri qarshimda bo'lishini istayman. Agar shuni xohlasang, bajonidil. Dahshat, Chonnamukni istila. Nega sen bilan o'tirarkanman? Qaytarib oldim. Siz Noya Junmisiz? To'g'rimi? Ha, bu men. Qanday baxt. Biz sizning muxlisingizmiz. Biz bilan rasmiy tusha olasiz, iltimos. Albatta. Kechirasiz, siz mabodo... Menmi? Xijolatdaman. Bizni mukammal tarzda rasmga oling. Ha, to'g'ri. Noye, sen juda mashhursan. Yanada mashhur bo'lsang, sen bilan metroda ham yura olmaymiz. Kulgili bo'lma. Xafa bo'lma. Chonnamki, sen doim yuragimda mashhursan. Hozir rad etaman. Men boshqalarning mashhur bo'lishini afzal ko'raman. Shundaymi? Buni senga kerak emasga o'xshaydi. Men uni shunchaki
Bolalar baribir birga yaxshimi? Rahmat. Sizlar ham mossiz. Sen va u. Bemanilik. Buni qarang-a. Bolalar, bir daqiqa. Menda yangi xabar bor. Qanday? Sen kimni tanisan? Unimi yoki bunimi? Nima bu? Bu internetda tarqagan Matilda bilan birga rasmga tushgan. Sherik bilan mashq qilishda nimasi yomon? Demak, uni tanisanmi? Guruh bo'lib o'ynash uchun bilyarddan yaxshirog'i yo'q. Kim ham hozir bilyard o'ynardi? Nega? Bu juda qiziqarli. Sen juda ajoyibsan. Namjuna. Bu qanday qilib o'ynanadi? Chap qo'lingni qo'yasan va tekislaysan. Qanday o'ynaladi? Menga qo'lini ushlab ko'rsat. Sonyo, ilgari o'ynaganmisan? Nima deb o'ylaysan? Qo'llaring shunday ketadi. Shundaymi? Qo'ling bilan mahkam ushla. Tayoq stol ustida tursin. Qanday qo'yishim kerak? Bunaqa. Olg'a, olg'a. Men nimanidir tushundim. Men o'zim xohlamagan vaziyatlarda yutqazmayman. Hozir ham ularni yutaman. Hozir ham xuddi shunday. Ularni yutishni istayman. Bu qilayotganlarni qaytar. Hoy, nima qilyapsan? Chirkanch bo'l. Qo'limni iflos qildi. Barakalla Nomjon. Yo'q, orqasida tursin. Yordam berish mumkin emas. Sen buni uddalaysan. Adashimda. Tushdi. Ishiga tushdi. Qolibsan. Yutdik. Yutdik. Nima qilgani? Uzr. Bu uchun rahmat. Bu shunday katta g'alaba uchun juda kichik sovrin. Balki shunday. Mag'lub jamoa ovqat sotib olsa-chi? Kechir. Ammo biz boshqa joyga borishimiz kerak. Sen va men? Hayır. Hayır, ketyapmiz. Hech bo'lmaganda bilay. Men bilan yur, keyin aytaman. Kitobingni ham beraman. Men ham tekstlarimni mashq qilishim kerak. Albatta, sen juda ko'p mashq qilasan. Yaxshi bor. Sonyo. Ha? Men ketyapman. Ha. Mayli. Hayır. Sen kimni tanisan? Nima? Onang yozgan taqdirnimi yoki do'stingnimi? Men ularning bittasiga e'tibor qaratdim, ammo bugun ularni ko'rganimda ikkisi bilan ham to'yganda hikoya juda ajoyib va jozibali. Bemanilikni to'xtat. Men sizlarning komiksaringda emasman. Mening hikoyamni yozishni to'xtat. Yo'q, aniq bunday deya olmayman. Sen kimni tanlaysan? Kimni tanlasang ham senga yordam beraman. Nima? Qaytarib olmadingmi? Ha, unutgani uchun uyida qolibdi. Sen bunga ishoningmi? Bu sen bilan ko'proq vaqt o'tkazish yo'li-ku. Shunaqami ekan? Shunday. Sen yana uchrashishga rozi bo'ldingmi qachon? Ertaga. Sen u bilan uchrashishdan zavqlanasan, shunaqami? Meni rashk qilyapsanmi? Rashk qilganingda bunday chiroylisan? Qani qarash, men sening komissiyangni qaytarib bermasligidan xavotirdaman. Ertaga qaytarib olaman. Yo'q. O'zim qaytarib olaman. Nega buni kiydim? Bu eski-ku. Kechagidek kiyinib men bilan yurishni istamayman. Men bunga qarshi emasman. Qachon sen bilan birga yuramiz? Nima uchun men sen bilan yurishim kerak? Nega? Yura olmaymizmi? Yonina bizni birga ko'rsa, cho'nmamoq effekti yo'qoladi.
O yerde çoğunamuk. Çoğunamla örneğe geldin mi? Çıda hırsat mı? Ha, şunday. Sen komiksi olup geldin mi? Çıda keç kaytarı ötkenim üçün keçir. Şükürlerde olsun da çıda yomu ağız kıl yapman. Sonia, ben bir narsanı düşündüm. Komiks içindeki Sonia bilen sen çıda fark kılasan. Aa, rahmat. Neke men senge yomon munosabatda bo'lganini bilmayman. Jonamni ham nima uchun yoqtirishimni ham bilmayman. Ishonchim komilki, hammasi o'z joyiga qaytadi. Mana, ol. Shunday desam, osongina olaman deb o'yladingmi? Hay, tuhta. Hay, men buni oldimmi? Ber sumkangga solib qo'yaman. Qo'ylmoqqon. Nima? Men senga qiziqarli bir narsa yuboraman. Matilda bilan Noya uchun sevishyapti. Drama vaqtida ular bir-birini yoqtirib qoldi. Rostmikan? Bu fotosurat haqida maqola bormikan? Nima? Noye Junning Matilda bilan surat haqidagi maqola. Ha, rostdanmi? Nima qilyapsan? Uyga ketyapman. Nima edi? Sonya. Senga beradigan narsam bor. Beradigan? Nima ekan? Mana. Buni Yuninaga olgan eding-ku? Bu boshidanoq sen uchun edi. Rahmat. Birgamidingiz? Bu yerda nima qilyapsan? Sen ko'rgan narsa haqiqat emas. Ha? Ana bu. Maqola to'g'ri emas. U bilan yaqin emasman. Men xato yoqtirmayman. Ha. Bu yerga shuni aytish uchun yugurib keldingmi? Biz yetib keldik. Biz qayerga keldik? Bir narsani tan olishim kerak bo'lgan joyga yetib keldik. Men seni yaxshi ko'raman, Chonnam Yong. Kechirasan. Men ismim Chonnam Yong emas. Va his tuyg'ularim boshqasida. Kimda? Han Sanyodan. Kechir. Qalbimda bir qiz uchun joy yetarli. Sonya senga mos kelmasligini bilasanmi? U bilan baxtli bo'la olmaysan. Bir daqiqa ham. U va meni bu hikoyada hech qanaqa aloqamiz yo'q. Bu qism juda ham kech chiqdi. Lekin bizni qo'llashda davom eting. Sen ham bir nima de? Bizni kuzatishda davom eting.